Assalomu alaykum. 3 marotaba kesir bo'lganman. Hozirgi kunda choklarim og'riydi. Iltimos shu bo'yicha ma'lumot bersangiz. Ma'lumki, operatsiya qilingandan keyin to'qimalar kesiladi. To'qimalar kesilganda ko'zga ko'rinarli va ko'rinarli bo'lmagan qon tomirlar, nerv tolalari barchasi kesilib ketib qoladi. Shu sababli ko'pchilikda ma'lum vaqtgacha chandiqlar o'rnida og'riq bo'lib turadi. Ayniqsa havoning salqin paytlarida chandiq o'zini borligini bildirib, og'riq berib turadi. Bundan tashqari, chandiq sohasida churralar rivojlangan bo'lishi mumkin, operatsiyadan keyingi churralar. Buni bilish uchun albatta xirurg shifokorga murojaat qilish kerak, ko'rinish kerak. Va umuman olganda shifokoringizga boring, ko'rining, sizda chandiqda qandaydir o'zgarishlar bormi yo'qmi, churralar bormi yo'qmi, buni aniqlab turib, bunga qarab muolaja qilish kerak. Agar sizda hammasi joyida bo'ladigan bo'lsa, faqatgina chandiq shu boyitganda nervlar kesilib ketganligi oqibatida og'rib turgan bo'lsa, har qanday og'riq qoldiruvchi mazdan foydalansangiz bo'ladi. Aptekaga borsangiz to'lib yotibdi ular. Oddiy ibuprofen maz bormi yoki sinepar maz bormi, dalgit krem. Bilib, bugungi kunda minglab nomda bunday mazlar bor. Istalganidan foydalansangiz bo'ladi.